out of here, Chop. Back home. Assalomu alaykum. Bugun Haval kompaniyasidan yana bir yangi avtomobil, yangi model Haval Dargo avtomobilini testga oldik. Kanalimni kuzatayotganlar yaxshi bilishadi, Haval H6 avtomobilini obzor qildik. Mana shunaqa tog'ladi chiqib, bizga yoqdi. Keyin Haval kompaniyasidan taklif bo'ldi. Bizda yangi avtomobil bor, Dargo deb nomlanadi. Shuni ham bitta test drive qilib ko'ring, fikringiz qiziq deydi. Shunga Haval Dargo avtomobilini obzorga oldik va uni solishtirish uchun H6 avtomobili bilan bugun sizlarga harakat qilamiz solishtirib berishga. Sababi ikkala avtomobil bir xil platformada, Lemon B30 platformasi. Bu platformada Haval Julion, H6, Dargo hammasi bitta platformada, so platformaning bular. Shuchun sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Bu bilan buni orasida narxida o'zi bor yo'q 3000 dollar razinsa bor ekan. Nimaga biz qimmatiga buni olishimiz kerak? Ayni farqlari nima? Bu kimga mo'ljallangan mashina? Bu kimlarga mo'ljallangan? Shu savollarga bugun javob berishga harakat qilaman. Har doimgidek birinchi bo'lib dizayndan boshlaymiz. Buni oldindan aytganman, bu avtomobil hozirgi paytda Haval kompaniyasida ishlayotgan dizayner Phil Simmons bir paytlar Land Rover kompaniyasida bosh dizayner bo'lib ishlagan va uni hozirgi Havaldagi ishlarini ko'rsangiz, o'sha Land Rover modellarini eslatib yuboradi. Misol uchun aynan shu avtomobil Defender eslatadi sizlarga. Misol dumaloq faralar, umumiy mamnaqa yo'l tanlamasiga xos bo'lgan, bo'yalmagan mamnaqa bamperlar qaysidir ma'noda sizlarga Defender ham eslatadi. O'z bu avtomobilni umumiy ko'rib, har taraflama agar tanishadigan bo'lsangiz, haqiqatdan ham Land Roverdan ilhomlanilgan joylari ko'p. Va bu men o'ylaymanki yomon narsa emas. Bu avtomobilga qaysidir ma'noda xarakter berib turibdi. Xo'p, dizayn masalasi har doimgidek subyektiv, sababi baribir har bitta avtomobilda nima deydi, ano ideallikka erishishga harakat qilaman men dizayn bo'yicha. Bu avtomobilda yonlarini ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'proq округленный, aylana-aylana yumshoqroq stil yonlarda ishlatilgan, lekin oldi juda ham mana qo'pol tarzda derski qilib ishlangan. Sal yonlari bilan oldi ano hamohanglik sal bir-biridan qochgandek mana nazarimda. Shuning uchun bu narsa subyektiv, fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Bu avtomobilni iloji boricha yo'l tanlamasligini ani rus tilida aytganda podcherkivat qilishga, ya'ni ano ko'rsatishga harakat qilishgan. Buni yaqqol misoli, masalan, mana arkalarni ko'rishingiz mumkin. Mana bunaqa boltlar bilan qotirilgan. Menimcha endi bu fake bolt. Lekin mana shunaqa qotirilgan, mana bunaqa podnoshkalar qo'yilgan, diskalar, umumiy stil, bo'yalmagan mana bunaqa bamperlar, bular hammasi bu avtomobilni haqiqiy yo'l tanlamasiga o'xshatib ishlangani. Bu avtomobillar haqiqiy ma'nodagi filosofiyasi yo'l tanlamasligini ko'rsatish uchun yaratilganini bildiradi. Bu avtomobillar agar bizni tarixiga qaraydigan bo'lsak, Haval kompaniyasining H5 adashmayotgan bo'lsam modeli bo'lgan, u modeli Haval lineykasida eng zo'r yo'l tanlamaslardan biri bo'lgan. Kuzufi ramli bo'lgan, lekin bu avtomobil uni o'rniga kelgani uchun, yangi avlod bo'lib kelgani uchun bu avtomobilda ramli kuzufdan voz kechib, o'sha Lemon B30 platformasiga o'tilgan. Orqada ham mashinadagi o'sha yo'l tanlama sematika takrorlanadi. Shunaqa mandaqa qo'pol qilib ishlangan bamperlar, bo'yalmagan, usti maxsus shunaqa qoplama, maxsus shunaqa obrabotka qilinganki, mashinani uncha-munchaga qirish, boshqa qilishi iloji yo'q. Buni yo'lsizlikda haydaganingizda ham birinchi tosh tegib, sarapina bo'ladigan mana shu qismlar bamper hisoblanadi. Shuning uchun yo'l tanlamasida iloji boricha bo'yalmagan bo'ladi. Faralari chiroyli, mana bunaqa G-obrazni qilib ishlangan. Bu hozir orqa paytda Havallada bu qanaqadir
trendga kiryapti. Jolionni ham xuddi mana shunaqa fara turadi. Xaval katta yozuvi va mana bu yerda Xaval dargi uchun maxsus mana bunaqa logotip. Mana shu boy aytib o'tganimdek, Phil Simmonsning qo'li seziladi. Phil Simmons baribir nima deganda ham Land Roverdan ilhomlanadi. Defenderdan ilhomlangan avtomobilda va mana bu logotip ham sizlarga Land Rover avtomobilini emblemasini eslatadi. Xo'p, bu avtomobilni asosiy hammadan ajratib turadigan, o'zi Xaval lineykasida O'zbekistonda sotilayotgan lineykadan ajratib turadigan, o'zini narx segmentda boshqa konkurentlardan, masalan, Equinox yoki nimani olsak bo'ladi, Cherry avtomobillarini, Cherry Tigo, adashmasam 7 bilan menimcha razmer to'g'ri keladi. Solishtirganingizda bu avtomobilda qator ustunliklari bor. Birinchi navbatda 2 litrli turbina dvigatel bilan jihozlangan 192 ot kuchi va 320 Nm aylantirish tezligiga ega. Xo'p, nima buni ajratib turadi? Birinchi navbatda bu avtomobildagi turbinasi BorgWarner, ya'ni to'g'ri Xaval brendi Xitoy. Hozir ko'pchilikni miyasida qanaqa bo'lib qolgan, Xitoy avtomobilim bo'ldi, hamma narsasi Xitoy. Yo'q. Xitoy avtomobillarida ham Yevropani zapchaslari, Yevropaning ehtiyot qismlari ishlatiladi. Misol uchun turbinasi BorgWarner yoki kompyuteri Delphi. Shu payt sizlarda savol tug'ilishi mumkin. 2 litrli turbo dvigatel nimaga 192 ot kuchini beradi? Desangiz, bu avtomobilda iloji boricha nimaga, mana taxminimcha, bu avtomobilda benzin sifatiga urg'u berilgan. O'zbekistonda benzin sifati uncha yaxshi bo'lmagani uchun turbina dvigatelda benzinga moslagan paytingizda mashinaning ot kuchi o'z-o'zidan tushadi. Chunki benzinda benzin sifat yomon bo'lgandan keyin uni portlashga nimasi ehtimoli katta bo'lgani uchun uni klapanni ochilib yopilish muddatlarini o'zgartirish hisobiga avtomobilda kalibratsiyasi o'zgargani hisobiga mashinani motorda mushtin sikamayapti. Bu birinchi tarafdan, ikkinchi tarafdan bunaqa yo'l tanlamasi avtomobilda baribir yo'lsizliklar inobatga olinadi va yo'lsizlikda avtomobilga ot kuchi emas, aylantirish kuchi kerak. Shu uchun ham bu avtomobilda ot kuchi misol o'zini konkurenti Equinox misol oladigan bo'lsak, taxminan 240 ot kuchi, 235 ot kuchi. Va bunda deyarli 40 ot kuchi kam. Bu shu bilan bog'liq. Equinoxda agar mul bilan solishtiradigan bo'lsak, orqada blokirovka differensial yo'q, ya'ni orqa ikkita g'ildirakni o'rtasida Haldex brendidan blokirovka bor. Bitta g'ildirak misol sirpanishga tushib qoladigan bo'lsa, ikkinchi g'ildirak tortib olib chiqib keta oladi. Agar siz xuddi shu holatda boshqa biron avtomobil, masalan, Equinox so'zida bitta tarafi sirpanchiq joyiga tushib qolsangiz, motori bor quvvati o'sha sirpanayotgan g'ildirakka ketadi. Chunki u yerda blokirovka yo'q. Bu avtomobilda bor. Bu narsa avtomobilda yo'lsizliklarda yaqqol ustunlik beradi. Uzatmalar qutisiga keladigan bo'lsak, 7 ta pog'onali, 2 ta stipleniyali robot. Buni men haydash jarayonida men his qildim. Bitta meni o'ylagan narsam nimagadir переключение. Передачадан передачага o'chi sal sekinroq. Endi texnikiy parametrlarga keladigan bo'lsak, dinamik tarafdan qaraydigan bo'lsak, avtomobil 0 dan 100 ga 10 sekundda berilgan. Old privatligida 9 sekund. Bu to'liq privatli. Oldi ham orqasi ham tortadigan versiyasi bu 10 sekund. Buni tushunish mumkin, sababi buni bunda qo'shimcha kardan, qo'shimcha differensial shuni hisobiga mashina og'irroq bo'lgani uchun, shu uchun ham shunaqa 10 sekund belgilangan. 2 litrli turbinali avtomobil uchun 10 sekund sal ko'proq. Agar buni konkurentlari bilan agar hisoblaydigan bo'lsangiz ham sal ko'proq, lekin yo'l tanlamasi avtomobil uchun bo'vuradi. Maksimal tezlikka keladigan bo'lsak, rasmiy ma'lumot o'zini veb-saytda berilmagan, lekin men internetda qaraganimda taxminan 180 km/soat tezlik qilib belgilangan. Bu avtomobil 200 ga chiqa olmasligi aniq, sababi bu avtomobilning birinchidan ot kuchi kamligi, ikkinchidan avtomobil aerodinamika tarafdan tez yurishga mo'ljallanmagan. Xo'p, avtomobilni podveskasiga keladigan bo'lsak, oldida MacPherson, orqada dux richashka turibdi. Xuddi shu Haval H6 bilan bir xil podveska, yumshoqligi, o'zini tutishi yo'lda yomon emas, menga yoqdi. Yumshoqligini yana bitta sababi bu avtomobilda ishlatilgan balon. E'tibor qaratgan bo'lsangiz, Giti brendi, Xitoy Giti brendidan 235 ga 65 18 radiallik shina ishlatilgan. Mashina yurishi yumshoq. To'rttali g'ildirakda ham diskli tormoz tizimi bilan jihozlangan. Tormozida ham men hech qanaqa muammo sezmadim. Saloniga keladigan bo'lsak, salon stilistikasi ham yo'l tanlamasligiga xos qilib ishlangan. To'g'risini aytsam, salon menga juda ham yoqdi. Chiroyli, har bir detalizatsiyasi o'ylab ish qilingan, o'ylab ishlangan, lekin shunda ham menda ba'zi bir muammolar bor, shuni ham aytib o'tib ketishim kerak. Misol uchun oldindagi mana shu tabloda tepasida mana shu qayrilib turgan joyi tushunishimcha bu quyosh nurini to'sib, mana bu yaxshiroq ko'rinish uchun qilingan, lekin
Mayli, qilishga qilingan-u, lekin mana tepadagi PRND, ya'ni qaysi perida joyda turganingizni ko'rsatadigan mana shu elementini men o'ylaymanki, qo'ymagan yaxshi bo'lardi. Har doim yo'lga qarab ketayotganingizda katta bo'lib ko'zingiz oldida PRND bu ko'rinib turadi. A bu narsa pastda tabloda ham bor. Bu qaytarish shart emas edi bu narsani. Bu birinchi menda ko'rgan muammo, ikkinchisi mana bu qora lakirovni elementlar. Unaqa yo'l tanlamasi avtomobilda unaqa qora lakirovni element ishlatish, menimcha unchalik to'g'ri yechim bo'lmagan, sababi unaqa avtomobilda yo'lsizliklarda har xil tog'u toshlarda yurganingizda siz bu avtomobillarni ehtiyot qilib ishlata olmaysiz. Har xil kiyimlarda qo'pollik, bunaqa avtomobillar qo'pol muammolar bo'ladi. Unaqa holatda mana bunaqa lakirovni elementlar tez qirilib ko'rinishi xunilashib ketadi. Shuning uchun buni o'rniga men qanaqadir matoviy yechim qilishini taklif qilgan bo'lardim. Keyingi, mana oxirgisi desam ham bo'ladi. Menda hozir mana yo'lda haydayotganda ham menda bo'lgan muammo, avtomobilda eng asosiy kerak bo'ladigan elementlardan bittasi klimat kontrol. Klimat kontrolga primoy do'sti bitta knopka bilan yo'q. Bu narsani men haydayotgan jarayonimda ham ko'rdim, bu narsa menga xalaqit berdi. Misol uchun klimat kontrol yoqilgan, sal ventilyatorni pasaytiraman desam, CarPlay'da holatimda men klimat kontrolga o'tishim uchun men menyuga kirib, klimat kontrol topishim kerak bo'ldi. A bu yerda fizikiy knopkalarimiz bor, shulardan bittasini klimat kontrolga to'g'ridan-to'g'ri olib boradigan qilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Misol uchun mana bu yerda konditsionerga alohida knopka qo'yilgan. Shuni o'rniga klimat kontrolga qo'yganda, menimcha yana ham yaxshiroq yechim bo'lardi. Umumiy olib qaraganda zo'r dizayn, ergonomika har taraflama chiroyli, zo'r qilib ishlangan, ayniqsa mana bunaqa oranjiy, sabzirang elementlar qilinishi ham, kojasi, ha, yana bir narsa, kojasini men internetda o'qigan ma'lumotimga qaraganda Dargoda natural koja, tabiiy koja ishlatilgan deb yozibdi. Elektrichskiy sideniye oldida ham, undan tashqari 33 minglik dollarlik mashinada haydovchini sideniyasida massaj funksiyasigacha bor ekan. Men haydab keldim, maza qildim. Ikkala sideniyada sovutish, isitish bor, undan tashqari haydovchida massaj bor. 33 ming dollarlik mashinada bu juda ham zo'r ko'rsatkich. Mana bunaqa ruchkalar qilingan yo'l tanlamasligini ifoda qilish uchun mashinani, ya'ni yo'lsizlikda yurganda passajir nimandir ushlash kerak, mashina ushab ketadi. Ikkita tarafda ham bunaqa tutqichlar qilingan. Tom qora matodan qilingan. Mashinani bilmam, salon qismi menga yoqdi. Orqasiga o'tadigan bo'lsak, orqasida ham 3 kishiga bemalol joy bor. O'rtadagi tunnel juda ham kichkina qilib, minimal qilib ishlangan. Eshik obshivkalarida ishlatilgan materiallar, plastmassalar to'g'ri, arzon plastmassa, lekin juda ham yomon emas. Ushaganingizda mana qo'pol, ushaganingizda bir juda ham arzon bir plastik effektini bermaydi. O'rtacha, menimcha sifatdagi plastikdan foydalanilgan. Ergonomika jihatdan ham zo'r. Har bitta eshikda mana bunaqa podstakanlik yoki baklashka qo'yish uchun alohida mana bunaqa remenli elementlari bor. Bu ham boshqacha o'ziga xos qilib ishlangan. O'rtada ikkita USB portimiz bor, chiroqlar, tutqichlar, panorama tom. O'ylaymanki, orqadagi o'tiradigan odamlarga ham qulay avtomobil. Xo'p, bagaj qismiga qaraydigan bo'lsak, elektron bagajlik bilan jihozlangan. Bagajning ichi keng, oila uchun yetarli, pardalari bor ekan. Bagaj qismimizda 220 rozetkamiz bor ekan. Bu misol uchun piknikka chiqqaningizda choy damlashga yoki telefonni zaryadga qo'yishga, shunaqa narsalar uchun ishlatsangiz bo'ladigan zaryadka portimiz bor. Polni ko'targanimizda bu yoqda to'liq razmerli dokatka, kerakli jihozlar va undan tashqari o'rtada sabufer turibdi. Nimagadir men sabufer kuchini uncha sezolmadim. Bilmadim, yo nastroykani o'zim noto'g'ri qildim yoki audio sistemada ozgina kalibratsiya qiladigan joyi bor. Harakatni normal rejimdan boshlaymiz. Juda ko'p rejimlari bor: normal, sport, sand, bezdorojada yurish uchun har xil yo'llarda moslashtirsa bo'ladi mashinani. Bitta men his qilgan joyim bo'ldi. Bunda kalibratsiya sal bezdorojaga nima deydi, anu yo'l tanlamaslikka bo'lgani uchun bunda rulovoy sal menga kalibratsiyasi ko'proq yoqdi H6ga nisbatan. Mana gidravlik ancha ustuvasini beryapti. Ya'ni yo'lni ko'proq yaxshiroq his qilyapman. H6 da bunchalik emas edi. Bu ham, u ham ikkalasi elektrichkaru, lekin bunda rulni his qilish bunda ko'proq menga yoqdi. Pasatka yaxshi,
pastga do'shi yana bitta narsa H6 dagi kuzatilgan narsa, mana bu ruli joylashuv ukloni sal mana bu teparoq joylashgan. Sal menga qarabroq joylashtirish iloji bo'lmadi. Hozir regulirovka qilsaman. Chunki platforma bitta bo'lgandan keyin bu regulirovka hamma narsasi bir xil bo'ladi, bar pastkalari ham. Ko'rishingiz mumkin. Ruli qanaqa holatda qo'ysam ham baribir tepaga qarab qolib turur. O'sha joyi sal nima, rul ushaganingizda qo'lingiz burchak ostida ushlash kerak. Menda to'g'ri ushlamaydi. Mana men bu holatda ushlamayapman-da. Bitta shu. To'g'rimiz yaxshi, zo'r bosgan joyingiz ushlab beryapti. Faqat sal qattiqroq. H6 da bunaqa qattiq emas edi, bunda sal qattiqroq qilingan. Endi vnedorojnik bo'lgani uchun kalibratsiya shunga mos qilib qilingan deb o'ylayman. Yana bitta narsa, переключение. Men o'sha korobka bo'yicha H6 da ham shunga yaqinroq narsani his qildim. Korobkasida переключение skorostdan skorostga o'tishda sal ana sekinroq i gazga reagirovat qilish ham sal sekinroq. Hozir misol standart rejimda haydayapman, normalda haydayapman. Sport rejimiga qo'yib ko'rsa ham bo'ladi. Sport rejimda chustvitelnost sal yaxshiroq, lekin baribir bor. Bosganingizdan keyin shu o'ylashi bor-da. Bu endi turbo like, turbo yama bilan bog'liq narsa. Lekin shuni ham kalibratsiya qilsa bo'ladi-da. Shu turbo yama sal ko'proq. Mana mana shu jihati mana sal ikkilantirib qo'ydim mashinada, anu ideal deyolmayman hozir, anu upravlaymiz mashinada ideal deyolmayman, shu faqat korobkani hisobiga. Haval H6 ni saloniga unchalik ko'p ham to'xtalib o'tirmayman, chunki bu avtomobil haqida to'liq obzorimiz bor, YouTube kanalimga kirib ko'rsangiz bo'ladi, tepada link qoldiraman. Umumiy hozir solishtiruv sifatida aytadigan bo'lsam, bu avtomobil nimaroq, luksroq, konservativniy stilda qilingan. Bu yerda har xil anu yo'l tanlamaslar uchun ushlagichlar, uchkalar unaqa yo'q, hammasi akkuratni qilingan. Tepada o'sha yumshoq material, pastda yumshoq charm materiali, sideniyalar o'sha chiroyli charmdan qilingan. Sentralni konsoldagi mana bu shaybalar hammasi dargo bilan bir xil. Bu yerdagi yechimlar dargo bilan deyarli bir xil. Faqat dargodan bitta farqi, bunda sovutadigan podlokotnigi yo'q. Dargoda bor edi bu narsa. Bu dargo uchun qo'shimcha plus. Qolgan elementlari deyarli bir xil. To'g'ri, audio sistemasi bunda oddiy audio sistema turibdi. Brendov emas, Dargo'da Infinity tizimi turgan edi. Ko'rib turganingizdek, kapot osti bir xil, deyarli hamma narsasi bir xil, platforma bir xil, tormoz tizimlari hamma narsasi bir xil. Uzunligida bir ozgina millimetrda farqi bor, bu ham avtomobilni dizayni uchun. Asosiy tegi platforma bir xil. Ikkalasi bu degani ikkalasi ham bir xil mashina. $3000 nima uchun to'laysiz? Birinchi navbatda dizayn uchun. Agar sizga shunaqa brutalni dizayn, shunaqa derski viddagi avtomobillar yoqadigan bo'lsa, siz buni tanlashga majbursiz. Ikkinchidan, bu avtomobilda H6 dan birdan-bir eng asosiy katta farqi orqa g'ildiraklar o'rtasidagi o'sha blokirovka bo'ladigan differensial. Bu sizga ertagi yo'l tanlamas, yo'lsizliklarda bo'lgan joyingizda ham bu avtomobil uncha-muncha yo'l tanlamaydi. Sizni har qanaqa vaziyatdan olib chiqib ketishga yordam beradi. Bu avtomobilda bo'lsa shu narsa yo'q. Ertaga misol uchun sirpanchiq joylarda, qanaqadir qorli yo'llarda, sirpanchiq joylarda to'rtta g'ildiray tortgani ham yordam bera olmaydi. Shunaqa holatda siz blokirovkani yoqib turib, vaziyatdan chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, mana ikkita mashinani obzor qilib, test qilib harakat qildik. Savollarga javob topishga. Savolimiz nima edi? Bu avtomobil bilan avtomobil narxida $3000 farqi bor. Kim uchun mo'ljallangan bu avtomobillar? Xo'p, bunisi yo'lsizliklar uchun ko'proq mo'ljallangan, yo'lsizliklarga ko'proq adaptatsiya qilingan avtomobil va ko'rinishi, dizayni derski vid yaxshi ko'radiganlar, ko'proqni qo'pollikni yaxshi ko'radiganlarga juda ham ideal tanlov. Bu avtomobilimiz bo'lsa, o'tgan safar men obzorimda ham aytganman, yo'lsizliklar uchun, yengil yo'lsizliklar uchun juda yaxshi qulay variant. Asosan shahar sharoitiga juda ham zo'r mos keladigan avtomobil. Agar sizlarga ham shunaqa avtomobillar kerak bo'ladigan bo'lsa, Haval kompaniyasining rasmiy dilerlariga murojaat qilib, xarid qilishingiz mumkin. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar.